Assalomu alaykum dehqon akukalarimiz, yaxshimisizlar? Tinchmisizlar? Mana menda xudo xohlasa begunuslarim tayyor bo'lib qoldi. 14 tonna atrofida chiqib qoladi. A'la darajada bo'lgan begunuslarimiz xaltalandi. Ko'tarib tushirishga qulay bo'lsin degan maqsadida kichkina xaltaga xaltaladik. Mahsulot soni cheklangan. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqib olishlaringiz mumkin. Sifatli begonuslarimiz tayyor. Sifatiga javob beraman. Bemalol aloqaga chiqib olishlaringiz mumkin.